Zafar Texnoda endilikda 1 990 ming so'mdan 6 kanal kir mashin ne deydi сразу? Ukam, hazillashma, 1 990 ming so'mdan kir mashin bo'ladimi? Bog'a 1 990 ming so'mdan qo'yib beraman. Bozorda shu kir mashin 4 500 ming so'm, 4 300 ming so'm, где-то bir 4 200 ming so'm ham sotilib turibdi, ag'a. Endilikda bizadan gelib turib 3 200 ming so'ma духовка si, Zepter топонабор i, пылесос i, термофот i, chayniki, feni, сушилка si. Zafar Texnoni Instagram, YouTube kanaliga like, подписка bosib kelganlar uchun bir dana подарок dan berdim, og'a. Sirli sovg'asan bor. Sirli sovg'asan bor, og'a. Yurtdoshlar, 3 200 ming so'mga xarid etib turib, yonida bir dana духовка si, Zepter набор i, Samsung пылесос i, термопод i, Sistok chayniki, feni, undan tashqari сушилка si ham qo'shib olsanglar bo'ladi. Bo'ladi. Like bosib kelganlar uchun sirli sovg'asan bor. Подарок dan beriladi. Ukam, kallani aylantirma, 1 990 ming so'mdan deganing qani? Endi qarab turing, ag'a. Bu подарка larim bor deydigan bo'lsalar, 100 dollar qo'yna beraman. Qo'limdan kelib turib halol narsa olib kelsalar bo'ladi. Yo'q, bu narsalarim bor deydigan bo'lsa, 100 dollar ustuna qaytaman, ag'a. 3 200 ming so'mdan 100 dollar qaytib Qaytib beraman, ag'a. 1 990 ming so'mga tushib turibdi. Qaysi to'g'rimi? do'konsini ko'rgansiz, ag'a, ham подарка beradi, ham pulni ham qaytib tashlab berib beradi. Gap Pulni bo'lishi aytadi, mumkin lekin emas. qaytmaydi, ag'a. Gap bo'lishi mumkin emas. Albatta, Zafar Texnoda aksiyani zo'ri bo'lib turibdi. 1 990 ming so'mga kir mashina olib kelsanglar bo'ladi. Yurtdoshlar, доставка si, Установка si mutlaqo bepul, ag'a. Bo'lib to'laymi xarid etsanglar Bo'lib bo'ladi. ham bor. Avtomat kirmashinlarimizni bomba aksiya qo'yib berdim degan umiddaman endi. Televizorlarni sindiramiz, ag'a. Qarang. Voy, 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 voy. Ukam, sindirma, televizorda ne ayb? Ag'a, televizorni bahosini ham sindirib beraman. Televizor sinmaydi, ag'a, bu narsa. Bemalol urib Ekran ishlataversinlar. защита si bor. Защита si bor. 1 990 ming so'mdan qo'yib beraman, ag'a. 1 990 ming so'mdan 43lik. 43lik, 32lik emas. Yaxshilab eshitib olsinlar. Smart голосовой управление hamma narsasi bor. Zafar Texnoni YouTube, Instagram kanalini like, подписка bosib deydigan bo'lsalar, 100 ming so'm pul qaytaman, ag'a. Bizlarning nomimizdan kelsalar. Bir dana подарок dan berdim, ag'a. Oling ana. Подарок san bor. Подарок dan bor. 1 890 ming so'mga 43lik televizor tushirib qoladi, ag'a. 1 890 ming so'mdan 43likni zo'r nak kelsanglar bo'ladi, yurtdoshlar. Доставка, установка Установка mutlaqo tekin. bepul. Ruslan kanali hamma narsa tushirib beriladi, ag'a. Qo'ysam qo'yaman, ag'a. Kichkinasini emas, холодильник ning ullusini, 90lik shkaflisini qo'yib beraman, ag'a. Gap bo'lishi mumkin emas. Qarang, 680 litr past oladi, 170 litr yuqori oladi, ag'a. Ine. Bir o'giz bemalol sig'adi, Bir to'g'rimi o'kiz uka? bemalol sig'adi, ag'a. Endi qiziqini eshiting, ag'a. Bahosi 11,5 million so'mdan sotilib turgan yerda biza 10 900 ming so'mga tushirib beraman. Yonida 2,5 million so'mlik подарок si bor, ag'a. Hozir 10 900 ming so'mdan xarid etib turib, yonida духовка si, пылесос i, мясорубка si, парной утюг i, blenderi, сокожималка si, yonida термопод ham бесплатный bo'ladi, Бесплатный, to'g'rimi? Ag'a. Bular kerakmidi ukam desa? 2,5 million so'm qo'lına qaytib beraman. Yo'q, подарка ng kerak emas, boshqa narsa kerak emas deydigan bo'lsa, 2,5 million so'm ustidan qaytaman, ag'a. Shunda hozir 10 900 ming so'm bo'lsa, 8 400 ming so'mga tushibmi? 8 400 ming so'm gigant, ag'a. Hamma Gap yerni bo'lishi aylanib mumkin emas. ko'raversinlar, ag'a. Istalgan воздушный qo'shib berasan, to'g'rimi? Istalgan воздушный холодильник xarid qiladi, ag'a. 2,5 million so'm pul qaytib beraman, xohlasa 2,5 million so'm подарок sansinlar, ag'a. Buri 43lik televizorlardan qo'yib berasanmi? Katta televizorlardan aksiya qo'ymaysanmi degan yurtdoshlarimiz uchun 65lik главный brend aytadigan bo'lsam, Toshiba, японский brend Toshiba, bo'ladi. Японский brend bo'ladi. 70 yildan beri kelayotgan brend hisoblanadi. Bozorda buni 65likning bahosi 8 200 ming so'mdan sotilib turgan yerda Zafar Texnodan kelib turib 6,5 million so'mdan xarid qilsanglar Hozir bo'ladi. 6,5 million so'mga Toshibani berib berasan. Toshibani berib beraman, ag'a. Bu 65lik uka. 65lik, 55lik emas, ag'a. Gap bo'lishi Доставка, mumkin emas. установка si mutlaqo bepul, ag'a. Endilikda Zafar Texnodan 12lik konditsionerlarni bomba скидка da kelib turib xarid etsanglar bo'ladi. Qanday скидка deb turganligingizlar uchun 3 million so'mdan 12lik 3 million konditsioner. so'mdanmi? 3 million so'mdan зима, лето li green kompressor bilan jihozlangan, ichi mis обмотка varianti. Gap bo'lishi mumkin emas. Yurtdoshlar, invertor motor bo'ladi, mis обмотка bo'ladi. Rus 3 million so'mdan 3 million xarid etsalar so'mdan bo'ladi. Olib ketaversizlar. Quruq Lurusmi deydigan bo'lsalar, yo'q. Qaysi brendi bor? Германский mahsulot hisoblanadi. 5 yil garantiyasi bor. Motorini 10 yil garantiyasi bor. 3,5 million so'mdan kelib olib ketaversizlar. Gap bo'lishi mumkin emas. Yurtdoshlar, Hisense bo'ladi, Super DC invertor bo'ladi. 3,5 million so'mdan 3,5 million ketsalar so'mdan bo'ladi. 7H Belgiya brendi asosida ishlab chiqarilgan DC invertor motor 10 yil garantiyasiga ega bo'lgan, qishdan yozdan ishlab beradi. 3 990 ming so'mdan Zafar Texno kanaliga подписка bossanglar, bir dana подарок si бесплатный. 3 990 ming so'mdan bir dana подарок san bor, to'g'rimi? Подарок si bor, 12lik bo'ladi, 9lik emas. Доставка san bor, Установка si установка san bor, bor. бесплатный. Muddati to'lab shu narxlarda xarid Shu narxda etsalar olib bo'ladi. kelsalar bo'ladi, bemalol. Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, sog'-omon yuribsizlarmi? Xudo xolosa, sizlarga qo'ldan kelgancha yangilikni yetkazib borishda davom etamiz. Yurtdoshlar, xudo xolosa, бытовая texnika narxlarini qo'ldan kelgancha bilib berish maqsadida bugun 4 kilimizdagi Zafar Texnologiyamiz do'konimizda ajoyib yangiliklar, скидка lar bo'lib turibdi. Ko'rib, kuzatib, layklarni bosib boraverasizlar. Sizlarni uzoq kuttirmagan holatda adreslarimiz bilan to'liq tanishtirib berib, xudo xolosa, do'konimiz ichiga kiramiz, yurtdoshlar. Adreslarimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida To'rtko'l ko'chasida bo'ladi. Avval Lenin ko'cha, hozirgi To'rtko'l ko'chasi bo'ladi, yurtdoshlar. To'rtko'l ko'chadan bu yon tarafdan kelsanglar, hokimiyat tarafdan kelaverasizlar, yurtdoshlar. Rayona tarafdan, hokimiyat tarafdan kelaverishda o'ng qo'llaringizda Zafar Texno bo'ladi, yurtdoshlar. Agarda bu yon tarafdan kelsanglar, памятник, yurtdoshlar, yana qahramonlar son sharaflar bo'lsin. Памятник tarafdan kelsanglar, chap taraflaringizda bo'ladi. Ekranlardan nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Bemalol telefon etib, ma'lumot so'rab, adres so'rab ham kelsanglar ham bo'ladi. Onlayn savdolar ham ushbu nomerlarda mavjud bo'ladi. Xudo xolasa giramiz, yurtdoshlar, yangiliklarni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Assalomu alaykum. Beknazar akam, ish yaxshimi? Charchamasdan. Xudo xolasa bugun Zafar Texnodamiz, ajoyib yangiliklar bor ekan. Boshqa yangiliklar o'ng bo'lsin, xayrli, barakali bo'lsin ukam, shu yurtdoshlarimiz uchun manfaati deydigan bo'lsin deymiz. Avvalambor assalomu alaykum, yurtdoshlarimiz bilan Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugun Zafar Texnoda o'zgacha yangiliklar bilan ham aksiya, ham скидка larda portlatib, hamma kutgan aksiyani qo'yib beraman bugun. Xudo xolasa yetkazgan vaqtlarni Achinmaydilar umuman, xudo xolasa, og'a. Boshlanish, og'a, avtomat kirmashilarni boshlab o'tadigan bo'lsam, bu yerda assortiment ko'p. 7H, Zifler, LG, hamma brenddan topsalar bo'ladi. Odini tutgan brendidan bor. Assortimentlar bu yerda 90 dan ziyod avtomat kirmashina chiqib turibdi. Yine istalgan brendidan topib berasizlar, Topib berib to'g'rimi? Bilaman, og'a. Xohlagan kiloda yo'q, uni xohlasanglar 6, xohlasanglar 10 kilolikidan topib beradilar, xudo xohlasa. Hozir bu yerda assortimentlar ko'p, og'a, bir chetdan tushuntirib o'tamiz deydigan bo'lsam, og'a, kino bo'lib ketadi. Birinchi bo'lib hamma kutgan aksiyasini aytib o'tib ketadigan bo'lsam, Aksiyasini tanishtiramiz, xudo birinchi xohlasa. Xohlagan turdagi avtomat kirmashina xarid qiladilar. Yanında духовка si, Zepter тапа набор i, Samsung kompaniyani пылесос i, термофото, chaynigi, feni 100 dollarlik подарка, og'a, bu yerda. Hozir bir dana kirmashin olsa, shunchalik подарка ni qo'shib berasizlar. Ava, qo'shib beraman, og'a. Yanında сушилка si ham bor. Keyin bizani Instagram, YouTube kanalimizga подписаться bosadigan bo'lsalar, bir dana подарка shuni ham berib beraman, og'a. Бесплатный bo'ladi. Бесплатный. И yo'q, uka, bu подарка larim bor. Boshqa narsa olacakman deydigan bo'lsa, qo'ldan 100 dollar beraman. И shu do'konda no 100 dollarlik narsa bo'ladigan bo'lsa, olib ketaveradilar, og'a. Endi istalganini oladi xaridor, to'g'rimi? Boshqa narsam kerak emas, kirmashini o'zi kerak deydigan bo'lsa, 100 dollar ustuna qaytaman, og'a. Yine pulini bu yerdan xarid eting emas, xohlasa kissasini Xohlasa berib qaytib berasizlar, beraman, to'g'rimi? 100 og'a, dollarni. ustuna, bahoni ustuna qaytib tashlayman, og'a, 100 dollar. Yurtdoshlar, qaranglar, variantni zo'r bo'lib turibdi. Xohlasanglar istalgan bir kirmashinni olasizlar, yanında bir dana духовка si, Zepter набор i, пылесос i, yanında термопот i, свисток chaniki, feni, undan tashqari сушилка si qo'shib beriladi. Agar bu Сушилка si. Narsalar kerakmi desa, 100 100 dollar dollar ustuna qaytaman, xohlagan og'a. narsasini xarid etsin. Xarid etsin. Yo'q, xarid etolman desang, kissasini solib beramiz. Havang, og'a. Obuna bo'lib kelgani uchun yana bir Yana bir sir подарка si sovg'asi bor. Endi Gap qarab bo'lishi turing, mumkin og'a. emas. Bir chetdan baholarni aytib o'tib ketaman, og'a. Xudo xolasa. Bu yerda qarang, Ario brendiniki bor, 6 kilolik BLDC invertor motor bilan jihozlangan алмазный baraban bo'ladi. Boshqa yerlarda 4 million 200 ming so'm, 4 million so'mdan sotib o'tiribdi. Bizadan kelib turib 3 million 200 ming so'm shuncha подарка si bilan olsalar bo'ladi. Hozir 3 million 200 3 ming million so'm. 200 ming so'm tushirib beraman, og'a. 3 million 200 ming so'm shuni berasiz, Beraman. deganida shuncha подарка si qo'shib berasiz. Endi qarab turing, yo'q, kerak emas deydimi? 100 dollar ustuna qaytadigan bo'lsa, 1 million 990 ming so'm tushadi, og'a. Hozir 1 million 990 ming so'm Arioni 6 6 kilolik kilolik kissalar og'a. bo'ladi. 6 Hozir kilolik. почти pul avtomatni bahasi bo'lib Pul turibdi, avtomat to'g'rimi? baho bo'lib turibdi, og'a. Yurtdoshlar, qaranglar, 100 dollarni xohlasanglar yanında qaytib beradi, xohlasalar shuncha подарка sini olib ketinglar. Gap bo'lishi mumkin Endi emas. qarang, og'a. Bu yerda Zifler brendini ko'rsatib o'tdik, og'a. Immer bor, Zifler bor. Bahosini 4 million 300 ming so'mga tushirganmiz. Kundalik osilib turibdi. Ko'rsatib o'tdik, og'a. 4 million 300 ming so'mdan qo'yib beraman. 100 dollar bundan tashiydigan bo'lsalar, 3 million 100 ming so'mga tushib qoladi. 3 8 million kilolik. 100 ming so'm Zifler, yurtdoshlar. Shunday kelganlaringizdan keyin, buni xarid etganlaringizdan keyin 100 dollar pulingiz bor уже. 100 dollar Xohlasanglar bor. shuncha подарка ni olinglar, ya xohlasanglar shu 100 dollarni qaytib beradilar. Necha so'mga tushib turibdi? 3 million 100 ming so'mga tushib 3 qoladi. million 100 ming so'mga bemalol olib ketsanglar bo'ladi. 8 kiloligi bo'ladi. Endi qarang, og'a, boshda chiqqan brendlarni ko'rsatdik. Мировой brendni bahosini sindirib beraman, og'a. LG'ni 9 kiloligi bozorda kami 7 million 200 ming so'm, 6 million 800 ming so'mdan turadi. Biza buni 6,5 million so'mdan qo'yib beraman. 100 dollar pulni tashiydigan bo'lsangiz, 5 million 300 ming so'mga tushadi, og'a. Yo'q, hey. Доставка ustuna kushiniling. Gap Kanalimizni bo'lishi mumkin emas. Подписаться. Yurtdoshlar, 9 kilolik LG bo'ladi. Buni o'zi qimmat sotib turibdilar, to'g'rimi? Bozorda shunday 7 Hozir million 200 ming so'mdan sotiladi. 6,5 million so'mdan beriladi. 100 100 dollar dollar подарка si bor. Beriladi. Ava, bahosi bu narsa 5 million 300 ming so'mga tushadi. 5 million 300 ming so'mga LG 9 kiloligi bo'ladi. Yurtdoshlar, мировой brend bo'ladi. Gap bo'lishi mumkin emas. 6 kilolikini shu bahodan sotadi. Yurtdoshlar, shu nima Ine. aytib bozorda. Gap yo'q lekin. Endi bu yerda assortimentlar ko'p. Artel deysizlarmi? Arteldan bahosini tushirib o'tib ketaman, og'a. Artelni Подарок $100 pulni tashlaydigan bo'lsalar, 3 million 200 ming so'mdan berib beraman. 3 million 200 ming so'mdan. 3 million 200 ming so'mdan bozorda solishtirib ko'rasizlar, kam 3 million 900 ming so'm, 4 million so'mdan sotiladi. Endi oxirinda yangi Zafar Texno, undan tashqari доставка, ustunlik xizmatlari mutlaqo Mutlaqo tekin, bepul. To'g'rimi? Aytib o'tirish shart emas. Shart emas u narsani. Gap bo'lishi mumkin emas. И xalosalar bizada наличие, xalosa bo'lib beray. Pasport plastik yozaman. Xalosa pasportim bor desa, pasportlar ham 24 oydan bo'lib beramiz, og'a. Endi ukam pasportdan xarid etsalar, shunchalik подарок sini ham qo'shib berasiz. Beramiz, og'a. Shuningdek, aksiyada bizada бесплатный. Xalosa Gap bo'lishi наличия sini mumkin xalosa emas. bo'lib beray. Yurtdoshlar, xudo xolasa bemalol gap xarid etsanglar bo'ladi. Og'an kir mashinangizdan $100 скидка etib berib turibdilar. Gap $100 bo'lishi mumkin qaytib emas. beriladi. Keyin bu yerda 6 kilolik Ziegler brendini ham boring, og'a, 1 million 990 ming so'mdan qo'yib beraman, og'a. 1 million 990 ming so'mdan. 1 million 990 ming so'mdan $100 pulni olib tashlaydigan bo'lsa, 1 million 990 ming so'm to'lab turib olib ketaversinlar, og'a. Gap bo'lishi mumkin emas. Yurtdoshlar, bemalol gap xarid etsanglar bo'ladi. Aytilgan bahosan o'zi скидка etib turibdilar. Undan tashqari $100 pulni berib turibdilar. Tamam. 100 Shu dollar. $100 pulni bularga berib ketsanglar ham bo'ladi, xarid etib ketsanglar, bo'lmasa o'zlaringiz bilan olib ketsanglar ham bo'ladi. Gap bo'lishi mumkin emas. Hozir, og'a, bir chetdan tushuntirib o'tdik, og'a. Xudo xolasa bemalol ma'lumot berib o'tib dedim bo'lsam, og'a, 1 soatdan ko'p vaqt o'tadi shu. Undan tashqari ekranlardan nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Bemalol telefon etib ma'lumot olsanglar bo'ladi. Bo'ladi. Yurtdoshlar, bu yon tarafda gaz plitalarni ham assortimenti ko'p, Gaz to'g'rimi? plitalarni скидка ni dahshati gaz plitalar qo'yib beraman, og'a. Keling mana. Xudo xolasa ko'rib kuzatib boraverasizlar. Yurtdoshlar, layklarni ayamaysizlar. Navbat gaz plitalarga keldi. Gaz plitalarimizni qarang, og'a, shunday ko'rsatib o'tib kitab beraman. Ferre kompaniyaniki, Турецкий турецкий brend. brend bo'ladi. Endi. To'rt ko'z ham gaz, духовка ni ishlarini ham ko'rsatib o'tdik. Alohida tabiiy gaz bilan farq yo'q. Saylamaydi. Bahosini 1 million 850 ming so'mdan qo'yib beraman, og'a. 1 million 850 ming so'm. 1 million 850 ming so'mdan. Yanında подарок ham bor, og'a, buni. Yo'q ey. Yanında Samsung kompaniyani cho'p berib, hushtakchaniki bir dana Tefalni qo'shib beraman. Доставка, установка si mutlaqo bepul, og'a. Gap bo'lishi mumkin emas. Hisoblab ko'raversizlar, bozordan necha so'm sotilib turibdi, modellari hamma narsasi. Narxini ham aytib turibmiz, yurtdoshlar, narxi подарок sini umuman ta'sir etmaydi, yurtdoshlar. Kelib turib xarid etasizlar, Ferry kompaniyasidan турецкий brend bo'ladi, yurtdoshlar, gap bo'lishi mumkin emas. Yonida bir dana cho'pperi Samsung brendidan, bir dana hushtak chaniki, undan tashqari bir dana Tefal Tefal mutlaqo mutlaqo tekinga. Tekin. Доставка, установка Установка si ham bor. бесплатный, og'a. Gap bo'lishi mumkin Bu emas. yerda, og'a, gazdan turlarni o'tdisiz 120 xil. Ikki taraflama gaz bor, og'a, saylab ko'rib olaveradilar. Xalasalar 90lik, xalasalar 60lik, xohlagandan xarid etsanglar bo'ladi, xudo xohlasa. Eng arzon baholarda beriladi. Baholarda arzon aytib beramiz. Qarang. Xohlasanglar yana endi retro dizaynida bor. Xohlasanglar ikki ko'zli tok, to'rt ko'zli gaz, xohlagandan olsanglar bo'ladi, Endi xudo xohlasa. Мировой brend chalin vaqtdan beri yatilgan, yoshlikdan beri keladigan brend hisoblanadi. Royson brendligi Royson. нержавейка material hisoblanadi. Mana нержавейка chirimaydi, hech narsa bo'lmaydi. Opa Hech narsa singillarimiz bo'lmaydi. biladi sifatini mana. 2 million 700 ming so'mdan qo'yib beraman, og'a. 2 million 700 ming so'mdan. Bozorda 3 million 300 ming so'm sotiladi. Endi. Usti pasti gaz, usti нержавейка material bor. Yuvsalar ham, kirsalar ham hech gap bo'lmaydi, og'a. Hech gap bo'lmaydi, opa singillar, xudo xohlasa. Kelib turib, xudo xohlasa olib ketaversalar bo'ladi. 2 million 700 ming so'mdan. Opa singillar, barchangizni kutib qolamiz Zafar Texnoda. Endi bu yoq taraflarda Ideal brendining bahosini sindirib o'tdik, og'a, baholarni. Endi. Bozorni ko'rib kelsalar shu narsani. Oxirinda ganglar, ina. To'rt ko'zli gaz, зажигалка narsalari bor. Ina спичка lar bo'ladi. Hamma narsasi bor. Bu ko'rib turganingizni 2 million 200 ming so'mdan qo'yib beraman, og'a. 2 Подарок million ham bor. 200 ming so'm hozir idealni qo'yib beraman. Idealni qo'yib beraman. Usti антибактериальный biokeramika bo'ladi, og'a. Gap bo'lishi mumkin emas. Keramikasini qaranglar, opa singillar, gap bo'lishi mumkin emas. 2 million 200 ming so'mdan yonida подарка lar bilan shu narsalar qo'shib beriladi, to'g'rimi? Shuningdek tekin bu narsa. Ina, cho'p beri hushtakchaniki Tefali yanında бесплатный bo'ladi. Бесплатный. Bahoni solishtirib kelsinlar, 2 million 200 ming so'mdan bo'lmagan hali o'zini bermaydilar buni 2 million 200 2 million 200 dan yanında подарка lari bilan доставка si, установка si So'ngisi bilan. Shuningdek бесплатный, og'a. Gap bo'lishi mumkin emas. Endi xudo xohlasa bular ham gaz plitani ham to'liq ma'lumot berib o'tkazib beramiz, og'a. Xudo xohlasa bir chetdan 90lik gaz plitani Artel firmanikini Ina. narxini 6 million so'mdan qo'yib beraman, yanında 90lik вытяжка si bilan beraman. Yo'q ey. Hozir 6 million so'mdan 90lik Artel, yanında 90lik вытяжка si вытяжка si ham 90lik 90lik bo'ladi. bo'ladi. Бесплатный yanında. Бесплатный, shuningdek. Gap bo'lishi mumkin emas. Yurtdoshlar, ukam maqsad nima bo'lib turibdi o'zi? Maqsad bozorni sindirish, og'a. Gap bo'lishi mumkin emas. Xalq Xalqimizga- azizsin bo'lib turibdi bu yerda. Xalqimizga xizmat xudo xohlasa, yurtdoshlar, bemalol gap xarid etsanglar bo'ladi. Aksiyani ham, скидка ni ham zo'rlari bo'lib turibdi xudo xohlasa. Og'a, endi xudo xohlasa bir chetdan холодильник larni tushuntirib o'tkazib beraman. Холодильник larning narxini скидка tushirib, и bundan tashqari pul ham beraman, og'a, подарок ham beraman, og'a. Yo'q ey. Havo, og'a. Gap bo'lishi mumkin. Холодильник ni götürsüz, assortimentlari ko'p, og'a. Yine. Gelib ko'radilardan qarang endi. Подарок sanchadan bo'lsam. Yanında духовка si, пылесос i, электрический мясорубка si, парной утюг i, blenderi, соковыжималка si, термофоти, доставка, установка бесплатный. И bundan tashqari 2,5 million so'm pul, og'a. 2,5 million so'm pul Pul berasizlar. bor. Bor, 2,5 million so'm. Gap Bu bo'lishi narsa mumkin подарок im bor uyda deydigan bo'lsa, 2,5 million so'm pulni beraman, 2,5 million so'm narsasini. Yo'q uka, kerak emas deydigan bo'lsa, 2,5 million so'm ustida qaytaman og'a. Gap bo'lishi mumkin Endi emas. qarang, og'a. Yurtdoshlar, bunday aksiya ko'rmadik lekin. Og'a qarang, 9,5 million so'm bahoni ustuna kelishamiz hali. 2,5 million so'm pul ham qaytaman og'a. Hali 9,5 million so'mdan ham bemalol qo'lini qattiq qisib savdolashaversin, to'g'rimi? Tartamiz, barakatam sevinadi. Mol bozorga Gap bo'lishi mumkin emas. Savdolashib bo'lganlaringizdan keyin yana 2,5 million so'm qaytib beradilar. Qaytib Xudo beramiz, xohlasa. og'a. Gap bo'lishi mumkin emas. Hal Savdolashib bo'lganlaringizdan xohlasanglar shuncha подарка ni olsanglar bo'ladi. Yurtdoshlar qaranglar, духовка si, пылесос i, мясорубка si, парной утюг i, bu yoqda endi blender ham bor, xudo xohlasa Sanofer, сокожималка, no deydi. Brend qaranglar, eng zo'ri Sanofer bo'ladi. Undan tashqari термоплита ham yanında бесплатный. Xohlasanglar buni olinglar, xohlasanglar 2,5 million so'mga xohlagan narsasini olsin do'kondan, to'g'rimi? To'g'ri. Xohlasalar gaz plita olsalar bo'ladi 2,5 million 2,5 million so'mga gaz plita Yo'q, olsalar gaz plita ham kerakmidi menga desanglar, narxidan 2,5 million so'm savdolashib qaytib beradilar. 2 million so'm avtomat tushibdi og'a, hisoblab ko'ring. Gap Yanında bo'lishi avtomat mumkin kirmashi olsalar bo'ladi. Xohlasa gaz plita olsa bo'ladi. Gap Eng bo'lishi qiziq hali mumkin. aksiyaning zo'ri izinda ketib boradi og'a. Ine. Холодильник ni bo'yini ko'rsatib o'tib ketamiz og'a. Boshda холодильник ni arzonini beribsan demaydilar. Brend 70 brendni biladilar, уже adını aytib o'tishim shart emas. 70 brendini o'zi bahosini o'zi 10 million, 12 million so'm sotiladi bozorda. 456 litr oladi. Ishlarini ko'rsatib o'tib keting. Materiallari Zifler bilan турецкий, ina bu xolasi 70niki. Oq shishali ichi metal techkoling bilan jihozlangan 456 litr oladi. Inverter motori bilan jihozlangan, bez inverter emas. Ine. Gelib Tok turib- tokdan ekonom etadi. Aa, gelib turib tamam bo'ldi, boshqa bo'ldi. Bundan bo'lib qoldi deb aytamiz biza. Shu narsani beramiz og'a. Gap bo'lishi mumkin. Patkidan Aytilgan gapga javob beriladi, Javob to'g'rimi? beriladi. Barakati torchaman og'a. Ine. Xohlasa bo'lib beray olib ketsin. Farqi Bo'lib yo'q. beraymi 2,5 million so'm qaytib berasizlar. 2,5 million so'm qaytib beraman og'a. Gap bo'lishi mumkin emas do'stlar. Bemalol gap xarid etadigan yeri bo'lib turibdi. Artel deysizlarmi, Artel niki deysizmi, Bryusel deysizlarmi, haloldan topsanglar bo'ladi, xudo xolasa. Qarang og'a, Hitachi'ni bahosi bozorda 15 million so'm turibdi og'a shu. Ine. Eng qimmat brend hisoblanadi. Eng qimmat Bizadan kelib turib 11,5 million so'm. Shuncha подарка si bor. Ustini 2,5 million so'm pul qaytib tashlasalar ham bo'ladi. 11,5 million so'm. 11,5 million so'm. Gap bo'lishi Bo'lishi. mumkin emas. Endi bundan ham qaytib barakat beraman deb turibmiz og'a. Gap bo'lishi mumkin emas. Yurtdoshlar 11,5 million so'mga xarid etasalar, yanında shuncha подарка sini qo'shib beriladi yurtdoshlar. Endi bering. Agar yo'q, menga kerakmidi desanglar, bahosidan 2,5 million so'm qaytib beriladi. Tailandning Shunda mahsuloti. 9 millionga tushib turibmi? 9 million so'm tushdi. 9 million so'mga Hitachi do'stlar, bozorda yana 15 milliondan kami yo'q da. Yo'q bu narsa. Bemalol aytib berib bilaman. Nima uchun? Bu narsani aytib turganim сразу qarab turing. Bu чистый import keladi un. Hitachi ina QR kodlari Made in Thailand. Ina QR kodlarni bemalol talab etib kelinglar. Hammasida bor, to'g'rimi? Hammasida bor og'a. Gap bo'lishi Любой bir mumkin emas. холодильник aslida Undan tashqari доставка установка ham bor. Бесплатный og'a. Endi qarang og'a, bir chetdan ko'rsatib o'taman. 7 xolosi Zifler. Bu yerda ko'rib o'tib keting, inverter нержавейка material bo'ladi, 430 litrligi. 430 Narxini 2,5 million so'm pul qaytib tashiydigan bo'lsa, 5 million 250 ming so'm tushadi og'a bu. 5 million 250 ming so'm hozir. 2,5 million so'm qaytib tashiydigan bo'lsa, подарка ng kerak emas deydigan bo'lsa, 5 million 250 ming so'm tutsin olib ketaversinlar og'a. Bu 409 litrliki, opa singillar, yurtdoshlar qaranglar, bemalol gap xarid etadigan yeri. 5 million 5 million 200 ming so'm tushadi og'a. 5 million 200 ming so'm tushadi, 2,5 million скидка si bilan. Xohlasanglar yo'q desanglar, shuncha подарка sini ham qo'shib olib ketsanglar bo'ladi. Bo'ladi og'a. Davom etamiz. Bir chetda bu yerda endi qarang og'a, bahoni ko'rsatib o'tdik. 10 million 900 ming so'm. 10 million 900 ming so'm shkaf bular. Mana buni ko'ring endi 680 litr pastini o'zi oladi. 170 litr yuqori oladi og'a. Yo'q, ey. Gap Bir bo'lsin. o'kisning shuni o'zini sig'dirsa bo'ladi og'a. Bir o'kis sig'adi. Sig'adi Barcha bemalol. nasib etsin. Endi qarab turing, 10 million 900 ming so'm bahosi ustuna kelishadi, yana 2,5 million so'm подарка si bor. Bahoni любой yer bilan solishtirib kelsin og'a. Gap bo'lishi mumkin emas. Yurtdoshlar, xohlasanglar 10 million 900 ming so'mga xarid etinglar, shuncha подарка sini xarid etinglar. Qo'shib turib. Yo'q desanglar 2,5 2,5 million so'm ustuna qaytiladi og'a. Uncha Gap so'm bo'lishi tushib qoldi, mumkin emas. hisoblab ko'raversinlar endi. Yana o'zingiz bemalol hisoblab ko'rsanglar bo'ladi. Xudo xolasa eng arzon baholarda bo'ladi. Endi qarang og'a, yana bir brend Arion aytib o'tgan 7 million 800 ming so'm. Yine o'zi buni скидка ga tushirib qo'yibsizlar, Скидка ga tushirib qo'yibmiz. 8,5 dan 7 million 800 ga tushirib qo'yibsizlar. Ha, barakasi ham bor. Eng qizig'i, barakasi ham aytib beraman, tortishib beraman. И bundan tashqari 2,5 million so'm pul ham beraman og'a. Gap bo'lishi mumkin emas. Yurtdoshlar, 2,5 million so'm bergan pulni o'zine berasizlar, bahosi 7 million 800 ming so'mdan ham yana pastga tushib Pastga tushib ketadi. Endi bir chetdan o'tib ketamiz og'a. Холодильник larni aytdik. Ikkinchi этаж o'tamizdan katta narsa, главный sezon keltirgan narsa. Yangi yilga qarab nima kerak? Televizor kerak. Televizorlar o'tirib, o'tamiz, televizor xudo ko'rib xohlasa. o'tamiz. Yurtdoshlar ko'rib kuzatib boraverasizlar. Сразу bu yerda ko'rib tursiz 65, 75, 86 har tur assortimentda bor. Istalgandan Eng kichkinasi. topsalar bo'ladi. Istalgandan topsalar bo'ladi. Главный bu yerda. 43lik, 32lik razmerda televizorlarni sindirib o'tkazib beraman og'asi. Ina, Qaysi ходовой bular bilasizlar, yurtdoshlar, 32lik, 43lik xohlagandan xarid Qarang qilsa og'a, bo'ladi. Hozir чёткий baho qo'yib beraman. Защитовой bori, голосовой управление, hamma narsasi bor. Bahosini 1 million 990 ming so'mdan qo'yib beraman. 43lik, 1 million 32lik emas. 990 ming so'm hozir 43lik televizori. 43lik televizori. Ekran защита si ham bor, yurtdoshlar, qaranglar, ursanglar ham hech narsa etmaydi. Hech narsa bo'lmaydi. Endi Zafar Texnoni YouTube и Instagram kanalidan подписка bosadigan bo'lsa, 100 ming so'm pul qaytaman. Sizni kanalingizdan olib keldim deydigan bo'lsa, birdan подарки mendan shunda og'a. 100 ming so'm qaytib bizani kanaldan olib kelsa, YouTube'dan sen ko'rib keldim bek nazar desa, 100 ming so'm yana qaytib berasiz. 100 ming so'm qaytiladi. 1 million 890 ming so'm tushib turibdi-ku. И bundan tashqari bir dona подарки si ham bor og'a. Yana подарки si bor. Yana подарки si bor. Bozorni aylanib elak kelsinlar og'a. Gap bo'lishi mumkin emas. Yurtdoshlar, televizorni zo'rlari, xudo xolasa. Qarang. Istagandan topsanglar bo'ladi. Istalgan turib og'a. Izima ketili ko'rsatib o'tib. Premier kompaniyaniki. Premierni biladilar, голосовой управление, hamma narsasi bor. Buni internet, YouTube, 5 smart emas. Internetga 4K kiradi. To'g'rimi? 2160 emas, 1080 bo'ladi og'a bular. 1080 mi bu? 1080 bo'ladi og'a. Bularni narxini bozorda 2 million 200 ming so'mdan qo'yib qo'yibman, bozorda filialimizda 2 million 200 ming so'mga tushirdim. Bizdan 2 million 100 ming so'mga kelib olib bo'ladi. 2 million 100 ming so'mga bemalol gap xarid etsanglar bo'ladi. Premier 43lik bo'ladi. Yurtdoshlar. И bundan tashqari bir dona подарки si ham bor og'a. 2 million 100 ming so'm ichida bir dona подарки si nada turibdi og'a bahosi. Ina, sirli sovg'asi ham bor. Opa singillar, yurtdoshlar, bemalol gap xarid etsanglar bo'ladi. Shivakini японский качество bo'ladi. Bu ko'rib turganingiz Shivakini narxini 2 million 400 ming so'mdan qo'yib beraman og'a. 2 million 400 ming so'mdan 2 million 400 Shivaki. ming so'mdan Shivaki. Ina. Assortimentlar ko'p og'a. Bu yerda gelsizlar, xudo xohlasa 43liklarni полный ma'lumot berib o'tib ketaman. 32lik razmerdagi televizorlarimizni narxini 1 million 250 ming so'mdan qo'yib beraman. Yanida подарки sini ham bor og'a. 1 million 250 ming so'm. Salkam 5 100 smart dollardan. emas. Ava, 100 dollardan и bundan tashqari подарки si ham bor og'a. 5 smart televizor emas, smart Android 14 bo'ladi og'a. Gap bo'lishi mumkin emas, yurtdoshlar. Ekran защита si bor. Etsanglar bo'ladi. 32lik televizorlar. Ina. Go'g'da bemalol xarid etib olib boraverasizlar, xudo xohlasa. Uyaltirib qo'ymaydi, to'g'rimi? Uyaltirmaydi og'a. Bemalol. Endi bu yoq tarafda 50lik, 55lik razmerdagi televizorlarimizni aytib o'tganmiz. Bu yoq tarafda assortimentga ketaveradi boshlanib. 50lik razmerdagi televizorimizni smart Android 14 protsessorli televizorimizni narxini 3 million so'mdan qo'yib beraman. Yanida Devolaksurdan поставка si, Ruslan kanali, hamma narsasini saqlab tushirib beraman og'a. Доставка si ham, antena ham, hammasi ichida. Hamma narsasi ichida og'a. Gap bo'lishi mumkin. 3 million so'mdan. So'm ichida. 3 million so'mdan. 50lik. 50lik. Endi Gap qarab bo'lsin turing og'a. emas. Bu boshlanish og'a televizorlarni. 55lik razmerdagi televizorlarimizni 3,5 million so'mdan qo'yib beraman og'a. Bozorni elak ko'rsinlar. 3,5 million so'mdan 55. 3,5 million so'mdan. Gap Smart'i bo'lsin. 5 smart emas, защитовой borindan beraman og'a. Zo'rindan. Zo'rindan. Assortimentlar ko'p. Kelib turaversa, bu yerda bir xil narsa emas bu yerda. Odini tutgan brendidan topib beraman. Misol uchun Avalon deysizmi, Zifler deysizmi, Artel deysizmi, Shivakimi, Cellmi, Toshibami, farqi yo'q og'a. Eng zo'rlaridan. Eng zo'rlaridan bu og'a. Bu yerda endi qarang. Главный navbatda og'a, qarang, Shivaki 65lik razmerdagi televizorimizni bozorda 9 million so'mdan sotilib turibdi. Bizadan kelib turib 7 million 200 ming so'mga kelib olib kelsalar ham bo'ladi. Ukam, hazillashma. Bundan ham qaytaman og'a. Yana sodalashmasin. Yana savdolashaman, birdan подарки si ham ketdi og'a. 7 million 200 ming so'mdan qo'lini qattiq qisib savdolashib olinglar. Undan tashqari Beknazar seni ko'rib keldim. Instagramingga obuna bo'lib keldim desang, yana qaytib berasan. Yana qaytib beraman. Savdolashib Savdolashib ham beraman og'a. Qarang, eng qizig'i 65lik Toshiba dual защита bo'ladi. Dual защита bo'ladi. Yine ko'rsanglar bo'ladi, ikki qat oyna o'tgan berindi yine. Opa singillar. Ko'rsatib o'tib. Yurtdoshlar, ina. Bahosini bozordan elak ko'rib kelsinlar, 6,5 million so'mdan 65lik og'a, bormi? 6,5 million so'mdan. 6,5 million so'mdan Toshiba yana, японский. Японский brend bo'ladi, Toshiba bo'ladi. Yurtdoshlar, mana qaranglar, zo'rligini qaranglar. Gap bo'lishi mumkin emas. 6,5 million so'mdan 6,5 million so'mdan bo'ladi. Olib borib, o'rnatib, YouTube hamma narsa Ruslan kanali taxlab tushirib berib qaytiladi. Доставка, установка si mutlaqo tekin, Tekin. to'g'rimi? Shuni lenga kelib turib olib ketaversizlar 6,5 million so'mdan. Xalosa, nalichi xalosa bo'lib beray, farqi yo'q og'a bizada. Gap bo'lishi mumkin emas. 6,5 million so'mdan xohlasanglar bo'lib beraman, ketsanglar bo'ladi. Bu yerda endi 75lik har tur variantidan bor. Bularning ham bahosini aytib o'tishdan 75lik razmerdagi televizorlarimizni 7 million 200 ming so'mdan boshlanib 11-12 million so'mga topsalar bo'ladi bu yerda. Assortimentlar ko'p. Xudo xolasa televizorlarning narxlarini qisqacha tushuntirib o'tdim degan umiddaman. Endi kelsalar bemalol to'liq ma'lumot berib ketib bilaman og'a. Yana xudo xolasa televizorlar ham assortimenti ko'p, bemalol kelaverasizlar. Endi o'zi sezonni yozda keldi dedilar-ku, qishda keladi. Qishda keladi, issi kerak keladi. Ko'pchilik yerlarda gaz yo'q masalan. Aman. Bir Ama- bestar sazakni yakasalar, yanib bo'lgandan keyin tam Baribir kul bo'lib qoladi. Bu umrlik turadi bu. Sazakni pulni berasizlar, to'g'rimi? Beriladi og'a. Qarab turing og'a. Birinchi bo'lib bozorda ko'p sotilib turgan narsalar. O'zim bozorda do'konda turaman og'a, bilasiz, xabaringiz bor. Rules brendiniki. 12lik ichi 1000 so'm motki 3 million so'mdan qo'yib beraman, kelib olib ketaversizlar, og'a. 3 million so'mdan. 3 million so'mdan qishligini ishlab beradi uni. E, gap bo'lishi mumkin. Keladilar, 3 million so'm tashlaydilar, olib ketaversizlar, og'a. Misat motki bo'ladi. 1000 so'm motki yana ko'rsatib o'tishdim, 5 million 800 ming so'mdan qo'yilib turibdi, og'a. Ine. Narxini bugundan boshlab turib скидка da 3 million so'mdan keltirib olib 3 ketsalar million bo'ladi. So'mdan xarid etsanglar bo'ladi. Yurtdoshlar, Hisense brendiniki 5 yil garantiyasi bor. Общий fen bilan motor, motorning 10 yil garantiyasi bor, og'a. Ine. Bahosini 3 million 500 ming so'mdan qo'yib beraman, og'a. 3,5 million so'mdan. 3,5 million so'mdan. Hisense bo'ladi. Yurtdoshlar, qaranglar, gap bo'lishi mumkin emas ene. Bemalol gap xarid etsanglar bo'ladi. 5 yil garantiya, motorini 10 yil garantiyasi bor. Bemalol. Endi qarab turing. Мировой brend o'tib boshlaymiz. 7H. Teni bor, E3 plus kategoriyasidan keladi. Глазок variant, DC inverter motor hisoblanadi. 10 yil garantiyasi bor, og'a. Ine. Narxini 3 million 990 ming so'mdan qo'yib beraman. Yanında подарок ham bor, og'a. Berdim ana подарок ni. 3 million 990 ming so'mdan yanında подарок ham bor. Подарок ni berishi sharti Instagram bilan YouTube kanalimizga подписка Gap bo'lishi mumkin emas. Доставка, установка si mutlaqo tekin. Endi qarang, og'a, AUX brendini qo'yib beraman. Jilrida ham model hisoblanadi. Ebeda topuvli, bozorda ko'pchilik biladi bu narsani, nechik narsaligini. Ine. Qishligini ham ishlab berib biladi. Bahosini 4 million 250 ming so'mga kelib beradilar, olib ketaversizlar, og'a. 4 million 250 ming so'm AUX, yurtdoshlar, zo'ri. Bemalol gap xarid etsanglar bo'ladi. Konditsionerdan ham assortiment ko'p, to'g'rimi? 12 dan tortib nechalik deyman? 12likdan tortib 100lik konditsioner deyman, og'a. 100 lik topib 100lik berasizlar. To'yxonalarni to'p beraman, og'a. E, gap bo'lishi mumkin emas. Xudo Kelib xohlasa, turib- brenddan muammo yo'q. Avalon deysizmi, AUX deysizmi, Premier deysizmi, Zifler deysizmi, xohlaganini topsanglar bo'ladi. Motorlarni ko'rsatib qo'ysalar, to'g'rimi? Motorlarni ko'rsatib qo'yamiz. Ulli motorlar yana. Ulli motorlar, og'a. Ko'rib turgan bo'lsanglar. Endi baholarni 18lik, 24liklarni baholari qoldi, og'a. Ine. 18lik brendimiz Premier kompaniyaniki 150 voltdan qishligi minus 20 graduslarda ishlab berib biladi uni. Ine. Teni bor variant, og'a. Bir emas, ikki teni bor. Teni bor. Bahosini 6 million 200 ming so'mdan доставка, установка si bor, бесплатный. 6 million 200 ming so'mdan hozir 18likni berib 18lik, og'a, доставка, установка mutlaqo Premier bepul, og'a. bo'ladi, do'stlar. Bemalol gap xarid etsanglar bo'ladi, gap bo'lishi mumkin emas. Endi 24liklar o'tamiz, og'a. 24likni bu yoqda Deluxe Stradon variantlari, xalosa endi 100 kilo variantlardan qo'yib Ine, beraman, og'a. Koloniya variantlari. Koloniya variantlari, koloniyadan boshlab o'tadigan bo'lsam, koloniyani bir modelni Rules brendiniki qarab turing. 11 million 300 ming so'mdan qo'yilib turibdi, 10 million 500 ming so'mdan qo'yib beraman, og'a. 10 million 500 ming so'mdan. 10 million 500 ming so'mdan. Gap bo'lishi mumkin emas. Narxlari ko'rib turibsiz, yozilgan bahosidan ham qaytib barakatib beraman, og'a. Gap bo'lishi mumkin. Xalosa Bemalol nelechi savdolashib savdolashib olaverasizlar, olaveradilar, to'g'rimi? og'a. Gap Endi aksar bu konditsionerlarni дело sini yaptık. Endi bakteriyasi настольный. Ine. Og'a, qarab turing. Ali Salaboxilisi 7H brendiniki и bundan tashqari настольный gaz plita bilan дымоход 90lik Ali Saboxilisi. Bahosini, narxini 3 million so'mdan qo'yib beraman. Yanında 90lik вытяжка si bilan 5 ko'zli gazini olib ketsinlar. Yo'q, ey. 3 million so'm hozir ikkisi ham bitib ketami? Bitib ketadi, og'a. Opa singillar, Alisa bog' xilisi bo'ladi. Bunda aytasizlar, o'zingiz Yanadi qo'shsanglar qo'shadi, Aa, to'g'rimi? Yanadi. Qo'llaringiz masalan, suv bo'lishi mumkin, ishlata olmasanglar Minnat sensorli bo'ladi. bo'ladi. Minnatsalar ham sensor ishlaydi. o'zini ishlaydi. И bundan tashqari Salom 70 ishlasangiz yanadi, og'a. Gap bo'lishi mumkin emas. 3 million so'mga xarid etsanglar, xudo xolasa, gaz plitasini вытяжка si yanida бесплатный. Бесплатный, shunday. Qo'shib beriladi. Gap yo'q lekin. Bu yoq tarafimizda ko'rib turibsiz, 60lik har tur variantidan bor. Barchaga hamma nasib turi etsin. Nasib bilamiz. 4 ko'zli variantlarimizda 70 niki narxini 1 million 100 ming so'mdan qo'yib beraman, og'a. 1 million 100 ming so'mdan. Bozorda 1 million 700 ming so'mdan yalvorib so'raydilar bozorchilardan. Yana. Bahosini 1 million 100 ming 1 million so'mdan 100 ming so'mdan qo'yib beraman, og'a. Yana bemalol gap xarid etsanglar bo'ladi, yurtdoshlar, assortiment dim ko'p. Xohlasanglar yana, xohlasanglar buni angla, xohlasanglar uni angla, eng arzon baholarda bo'ladi, to'g'rimi? Avang, og'a. Ne gap bo'lishi mumkin emas. Endi пылесос lar ham gap qolib. Пылесос larga yaqqalik, og'a. Пылесос larimiz boshlanish bahosi 500 ming so'mdan boshlanadi. 500 ming so'mdan 3 million so'mga deyin bo'lgan пылесос larimiz bor bu yerda. 500 ming so'mdan ham пылесос lar bor, to'g'rimi? 500 ming so'mdan пылесос lar ham bor. Xalasalar bankali, xalasalar xaltali, xalasalar Xalasalar chelakli. Chelakli, to'g'rimi? Chelaklarni Ular bor. bahosini скидка tushirib beraman, og'a. Bu xudo xolasa Ferry kompaniyaniki bu ko'rib turganingiz baho yo'q endi, og'a, bu 1,5 million so'mdan ham 1 million 550 ming so'm qo'yilib turibdi. Ine. Xolasa nelechi to'lab olsin, xolasa bo'lib beray, shu baho to'lab olsin deb qo'yibmiz. Ine. Narxini 1 million 200 ming so'mdan qo'yib beraman. Boring yaxshi 100 ming so'm qaytdim, og'a. Bizani million kanalimizda 100 ming so'mdanmi? 1 million 100 ming so'mdan bizani kanalimizda sharti bizani kanalimizda подписка bosib kelsin. YouTube, Instagram farq yo'q. Gap bo'lishi mumkin emas. Ferri zo'ri bo'ladi. Chelakli 2000 оборот da ishlaydi. Yurtdoshlar, 1 million 100 ming so'mga xarid etib ketsanglar 1 bo'ladi, million xudo 100 ming xohlasa. So'mdan kelib turib xarid etib ketaversalar bo'ladi. Bemalol turlari ko'p. Muddatli to'lov ham xarid etsanglar bo'ladi. Avang. Xohlasanglar yana Magna desalarmi, bu yoqda Rules desalarmi, assortiment dim ko'p. Bozorda, YouTube'da ham aytiladi. Сразу o'zingiz bilsangiz kerak bu narsani. Yana. Elgrid kompaniyaniki, подарка ko'p beradilar bu narsani. Kelib turib 700 ming so'mdan xarid etsalar bo'ladi. 700 ming so'mmi? 700 ming so'mdan. Yana ko'pchilik, masalan, buni 1 million 800, 1,5 million sotilgan bu Aytadilar, 700 ming so'mdan kelib chiqarsizlar. 700 ming so'mdan 700 ming Elgridni olib so'mdan. ketsanglar bo'ladi. Yana. 3400 оборот da o'tdilar, bankli variant hisoblanadi. 700 ming so'mdan kelib xarid etsalar bo'ladi. Bu yoq tarafda Samsung, Avalon katta variantlaridan bor bu yerda. Yana. Gigant Zo'rlari variantlaridan bor. Baholari maksimalniy 3 million so'm deyim bor. Bularni ham плюс olsam tushuntirib o'taman deydigan bo'lsam, mayda detallarni aytib o'tishim kerak bo'ladi. Bularni aytib o'tish uchun ko'proq vaqt kerak bo'ladi. Ko'p klientlar kuttirmaslik uchun bemalol bizlarga telefon etsinlar. To'liq ma'lumot berib o'tamiz. Tadbirkor og'alarimiz uchun, to'rtcha pikalarimiz uchun vitrinli холодильник larni har turini nakka qo'yibmiz. Vostok deysizlarmi, Imer deysizlarmi, Clio, Elita hamma tur variantidan bor. Ferre deysizlarmi, har turidan topib beramiz. Bahosini скидка tushirib beraman, og'a. Qarab turing. 5,5 million so'mdan 10% скидка 6 million 200 ming so'mdan 5,5 million so'mga tushib turibdi. Narxini 5 million 200 ming so'mga keltirib olib ketaversinlar. Yana 300 ming so'm скидка. Скидка qo'yib beraman. O'zi baholari tushirib ko'p og'a, kanalimizga подписаться, like bosganlar uchun shunday bahoni tushirib beraman, og'a. Yana eng arzon bahoda. Xudo xolasa. Clio'ni ko'rib turganingiz 390 litr oladi, salkam 400 litr. Воздушный ushlab ham beradi, muzlatib ham beradi. Invertor motori bilan jihozlangan. Embraco motori bor. Narxini 5,5 million so'mdan turibdi, 5 million 250 ming so'mga qo'yib beraman. 5 million 250 ming so'mdan yana 250 ming so'm, xudo xolasa, Qaytiladi. Chegirma bo'lib turibdi. Bemalol gap xarid etsanglar bo'ladi. Ava, endi bu tarafda aytdik. Platinum Clio katta. Kattasidan kerak, 550 ligidan kerak deydiganlar uchun 7 million 600 ming so'mdan turibdi. Kelib turib 7 million 300 ming so'mdan xarid etsinlar, og'a. 7 million 300 ming so'mdan. Clio'ning ulusi necha litrligi bo'ladi? 550 litr, og'a. 550 litrligi. Embraco kompressor bilan jihozlangan, past tokda ishlab berib biladi. Xudo xolasa. Toklarni ham расход i экономичный variant bo'ladi. Endi vitrinalarni aytdik. Bozorda kichkina холодильник lar ham sotiladi, kattalar ham sotiladi. Kichkinalar ham bahosini sindirib o'tishadi, ketib tag'a. Yana. Qarang, Sindan kerak. Assortimentlari ko'p. Elita deysizmi, Shivaki deysizmi? Shivakini, og'a, bir ishlisidan boshlab beradigan bo'lsam. Ine. Keladilar, 2 million 200 ming so'm pul to'laydilar, olib ketaversinlar, og'a. Hozir 2 million 200 ming so'm 2 million 200 ming so'mdan Shivaki, og'a. Gap Buni bo'lsin. Bahosi o'zi bahosidan ham скидка tushirib ko'p. Bu narsa o'zi 3 million so'mdan berib turadi. 2 million 200 ming so'mdan qo'yib berib qo'yibman, og'a. Gap boshimiz. Katta холодильник larni necha so'm qo'shib? Katta холодильник lari 2,5 million so'm qo'yib qo'yibman, og'a. Shunda hozir katta холодильник ni xarid etib turib, buni ham yana qo'shimda. Olib ketsalar bo'ladi, og'a. Ine. Bemalol. Ular 300 ming so'm yana qolib turibdi. 300 ming so'm yana qolib turibdi, og'a. Gap bo'lishi mumkin emas. Endi bu tarafda xolosa Artel bir ishli 2 million 200 ming so'mdan. A boring, og'a, 200 ming. Artelni 2 million so'mdan berdim, og'a. 2 million so'mdan. 2 million so'mdan bu, og'a. Gap bo'lishi mumkin Bormi? emas. Premier kompaniyaniki 3 yil garantiyasi bor. 3 plus kategoriyasidan kiradi. 215 kilovat yilini yil, 170 litr pasti, 41 litr yuqori. 211 litr oladi. Narxini eng qiziqi narxi, og'a. 2 million 500 ming so'mga qo'yib beraman. Olib 2,5 million so'mdan. 2,5 million so'mdan. 3 yil garantiyasi bo'ladi. Bemalol servis xizmati bor mahsulotlar sotganimiz yaxshi, og'a. Klientlarimiz hazatib ishlasin sifatli narsalarni. Xudo xolasa. Endi bu yoq taraflarimizda ketaveradi, defrost variantlarimiz har tur assortimentlarida bor, og'a. Defrostlar. 4 million 200 ming so'mdan tushib turgan, 5 million 300 ming so'mdan 4 million 200 ming so'mdan tushib turgan. Kelib turib, bugundan boshlab shu modelni ko'rsinlar, og'a. Ine. Bo'yini ko'rsinlar. Ine. 3 million 600 ming so'mdan bormi, og'a? 3 million 600 ming so'mdan 70 hozir. 4 million 200 ming so'mdan ham bahosini qaytib turibman. 3 million 600 ming so'mdan keladilar. Gap bo'lsin Xohlasa mumkin. Наличие, xohlasa bo'lib beray. Instagram, YouTube kanalimizga подписаться, like bosib kelganlar uchun bir dona подарок shunday berdim, og'a. Sirli sovg'asi bor. Sirli sovg'asi ham bor. Bu yoq tarafda defrost холодильник larimiz 7,5 million so'mdan bor, turlari ko'p. Assortimentlarni kelib turib o'zlari xarid qilsalar bo'ladi. Ine. Bemalol. Bemalol kelaversa, undan tashqari melki bitoylarimiz ham buni utuk deysizlarmi, cho'ppa deysizlarmi, blender deysizlarmi, bu yoqda yana mikserlarimiz ham bor, to'rtcha apikalarimiz uchun, xudo xolasa, eng arzon baholarda bo'ladi. Qo'yib beramiz, И og'a. Bo'lib to'la ham xarid etsalar bo'ladi, to'g'rimi? Avon. Endi qarang, og'a, мелочёвка narsalar dedik. Мелочёвка narsalarni bir chetdan tamom. Xalosa Clio, xalosa Magna. Instagram, YouTube kanalimizga like bossinlar. 499 ming so'mga kelib ketaversinlar. 499 ming so'm nasıl duxoy? Xalosa Clio, xalosa Magna brendiniki, турецкий. Gap Bahosini bo'lishi eshiting, og'a. Mumkin emas. 900 ming so'mdan скидка 700 ming so'mga tushib turibdi. 700 ming so'mga xarid etib ketsanglar bo'ladi. 700 ming so'm emas, og'a, 499 ming so'mdan. 499 ming so'mdan. 499 ming 700 so'm. So'mdan avval turgan ine. Avval 900 ming so'mdan 700 mingga tushgan, endi 499 ming so'mdan xarid 200 ming etsalar so'mga bo'ladi. 500 ming so'm bo'lib turibdi, og'a, ming so'm ekan. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu yoq tarafda assortimentlar ko'p, 1 million 800 ming so'mdan sotilib turgan duxovkamizni ko'rsataman, og'asi. Lyuks modelni. Inan ko'rishingiz mumkin. Ideal турецкий brend hisoblanadi. Grill apparat, hamma narsasi bor. Narxini 1 million so'mdan deb o'tirmayman, og'a. 990 ming so'mga keltirib olib ketaversalar. 990 ming so'mdan olsa ideal. Lyuksi ikki qat aynalı, og'a. Bir qat Zo'ri, emas, bu to'g'rimi? eng zo'ri grill apparat, hamma narsasi bor. Duxovkani To'rtcha zo'ri, pikalarimiz xudo uchun hazat xohlasa. ishlatadilar. 50 litr bo'ladi, og'a. 50 litr. 42lik ham emas, 50 litrlik, og'a. Ena. 990 ming so'mdan xarid. Mikronovkalarimiz narxini 650 ming so'mdan qo'yib beraman. 650 ming so'mdan boshlanib ketaveradi, og'a. 1 million 800 ming so'm deyman bu yerda. Ena 650 ming so'mdan boshlanadi, xudo xohlasa. Istalgan brendlaringizdan topsanglar bo'ladi. Shivakimi, Artelmi, xohlagandan topsanglar bo'ladi, xudo xohlasa. Pol avtomat kirmashlarimizni, xudo xohlasa, hamma manfaatli bo'ladi degan umidda скидка, chiroyli bahoda qo'yib beraman, og'a. Artel firmaniki qattiq bo'ladi, og'a, bemalol urib duvib ishlatadigan variant, og'a. Yana. Narxini 1 million 200 ming so'mdan deyman, 990 ming so'mdan qo'yib beraman, og'a. 990 ming so'mdan hozir pol avtomat Artel. Necha kiloliki bo'ladi bu? 6 kilolik, og'a, bu. 6 kiloliki. 990 ming so'mdan keladilar. Xaridorlar xohlasa, nalichi xohlasa bo'lib beray. Instagram, YouTube kanalimizga подписаться, like bosadigan bo'lsalar, bir dana подарок shunday o'zim beraman. Подарок si ham bor. Gap bo'lishi mumkin. Endi qarang, og'a, Artel firmaniki bor. Artelni 8 kilolikini narxini bozorda 1,5 million so'mdan sotib turibdi. Bizadan kelib turib, Zafar Texnoni obunachi bo'ldi, подписаться bosim, like bosim deydigan bo'lsa, 1 million 350 ming so'mdan qo'yib beraman, og'a. 1 million 350 ming so'mdan Artelni 8 kiloliki bo'ladi. Yani yurtdoshlar, eng zo'ri. Urib, depib, yenchib ishlataverasizlar. Tamam. Yine. Suv порошок saylamaydi. 2 motor, bir nasos bo'ladi. 990lik nalasmi? 3 motor, 4 motor lag'mon ildirmaymiz biz, og'a. Yine. Keladilar, Ikki motorliki. Ikkisini ham dang vaqtda ishlatadilar. Yodondan, skadondan bir xil vaqtda ishlab berib biladi. Yine birsi birsidan нагрузки bo'lmaydi. Нагрузки bo'lmaydi, og'a. 2 motor, bir nasosi bor. Endi Gap. qarang, og'a, Brendoni 8 kiloligi bor, нержавейка material bo'ladi. Нержавейка bo'ladi, ne? Bu qimmat yuriydi, og'a. Narxini 1 million 500 ming so'mdan qo'yib beraman. Нержавейка lisini, og'a. 1,5 million so'mdan. 1,5 million so'mdan bozorda 1 million 800 ming so'm sotilib turibdi нержавейка. Yine. Do'stlar, Brando bo'ladi. Zo'r firma, hamma biladi, 8 kiloligi. 3 yil garantiyasi 1,5 bor. million so'mdan. Buncha yildan beri keladigan brend hisoblanadi, og'a. Yine. Endi Premier kompaniyanikini aytib o'tib ketaman, og'a. Premier kompaniyaniki 10 kilolikini, og'a. Yine ko'rishlari 10 mumkin. kiloligi. Ichi keng, Yine. assortimentlari ko'p, 3 yil garantiyasi bor, turistik firma hisoblanadi. Narxini 1 million 799 ming so'mdan qo'yib beraman, og'a. 10 1 kilolikini. million 799 ming so'mdan 10 kiloligi. Yine. Keladilar, ichi keng bo'ladi, og'a. Buni ko'rsatib o'ting. Issiqxona Yine. yerlarini ham katta bo'ladi. Gap bo'lsa 1 million 799 ming so'mga kelib turib xarid etadi. Доставка бесплатный, og'a. Mutlaqo tekin Tekin. bo'ladi. Har turlaridan bor. Yine. Xohlasanglar Premier, xohlasanglar Artel, xohlasanglar Brando, xohlasanglar Shivakidan ham xarid etsanglar bo'ladi. Shivakini Eng arzon bahosini ayting shuni, Shivakini. Yine. 1 million 650 ming so'mdan keltirib olib ketaversizlar. 1 million 650 ming so'mdan 1 million Shivaki. 650 ming so'mdan Necha Shivaki. kiloligi? 9 kilo, og'a. 9 kiloligi. Mening Garantiyasi ham bor, 3 yil to'g'rimi? garantiyasi bor. Бесплатный servis xizmatiga ega bo'lgan, японский качество ga ega mahsulot hisoblanadi. Narxi 1 million 650 ming so'm.